Assalomu alaykum yurtdoshlar, qadrli obunachilarimiz, bizni kuzatib borayotganlar. Xudo xolosa mana yangi ishlarimizdan biri ugolluk tayyorlayapmiz, işte, boshlab yubordik xudo xolosa. Birinchi qo'ldan kimga kerak bo'lsa, xudo xolosa yetkazdirib beramiz arzon narxlarda. Ugollogimizni razmeri 420 ga 220 ligi tayyorlandi. Xon taxtasi 270 ga 85 santimetrlik 4 ta pufigi bor. Bolishli stilda xudo xolosa tayyorlab berildi. Materiallar moyishi xudo xolosa yo'ltirmaydigan ishlardan bo'ladi. Kiygan ishlarimizdan stol stullarimiz, kojali stol stullar, dashniylar deyiladi. Bu stol stullarimiz 6-talik, 8-taliklar ketadi asosan. Buni ham xudo xolosa tadbirkor akalarimiz bo'lsa bemalol murojaat qilaveradi. Birinchi qo'ldan tayyorlab beramiz, arzon narxlarda ketadi. Bizda endi udobligi sizlarga tadbirkor akalarimiz uchun ham ugologlar ham stol stulda bir vaqtda zakaz berishlari mumkin bo'ladi. Stol stullarimizni narxlari optim narxlarda arzon chiqarib beramiz xudo xolosa. Ugologlarimiz ham xuddi shunday bemalol qo'ng'iroq qilib bizlarga bog'lanishlaringiz mumkin. Bizlarning manzilimiz Qo'qon 5A tumanida joylashgan. Bemalol telefon qilsalaring dastavka xizmatlarini ham yo'lga qo'yib beramiz xudo xolosa. Hammaga rahmat.